Har doimgi Sergeli moshina bozor номер 1, eng katta bozor, 12 ta respublika bo'yicha eng katta bozor Sergeli moshina bozor. Alaykum assalom. 61 yoshga chiqdilar. 65 yoshga. 65. 65 ga chiqibdilar. Mana Yoshlarga oila to'g'ri. a'zolari, bola chaqa hamma tug'ilgan kunlariga bitta yangi Midnight'dan bosdilar. Zangatali aka ukalarga salom, taniganlar bo'lsa buyursin, hammaga nasib qilsin deyaptilar. Niyat qilib yurardim biza. Ha, Shavkat ukamizni notarius xizmatlariga ham o'tib berdilar. Baraka toping. Baraka topsinlar. Kasb-korlariga Alloh baraka bersin. Qashqadaryo Surxon. Qarshini qatiga, qarshini. Parkent, uzr. Parkentga ketdi. Chempionlarga turib o'rganib qolganman. Parkentlar aka ukalarga salom. Xudo xohlasa mana R4 Qurol Sherdan bosib yubordilar tog'am, masli. Xudo xohlasa. Qurol sherni bunaqa rangi ham bor aka. Hamma rang. Xudo Jentramiz ham sotildi 12 mingga, masli mexanik oq. Xudo xohlasa. 12 mingga sotdingizmi? Ha, 12 ketdi. Zavod gazchi aka. Jahlim chiqib ketyapti, mana shu Jentram 12 200 ga notarius ichida bo'ldi. 12 200 notarius ichida. O'llan do'stlar. Aytganlarini o'tib ber, baraka. Bismillohi rohmanir rohim. Mas yo'q bilan chiqib ketasiz, oka. Masli avtomat. Qayerga ketdi, dodi? Toshkentga okam mana yaxshiligiga haydang, yoshlar baxtli qo'sha qarisin, Alloh. Rozi bo'ling mana. Mana shunga ham bitta jahlingiz chiqsin aka, Sparkka. Sparklarni xudo xohlasa, Sparklarni 17 qilib beramiz, notarius ichida. 10 800 edi o'tgan safar, mana 10 700. Notarius notarius ichida ichida. qilib beramiz. Avtomat. Без пробег do'stlar. 22 gacha chiqqan без пробег avtomatlari. Assalomu alaykum. Diqqatingizni jalb qiling, chunki hozir sanab o'tadigan muammolar sizda ham bo'lishi mumkin. Soch to'kilishi va soqol o'smaslik, juda ozg'inlik yoki haddan ortiq semizlik, qorin kattaligi, jinsiy zaiflik, ginekologik shamollash, gijjalar borligi, oq dog'lar yoki psoriaz, teridagi toshmalar va dog'lar, bo'g'imlardagi og'riqlar, trenirovkada tanaga oqsil va uglevodlar yetishmasligi. Bularni yechimini Sof Savdo onlayn internet magazinidan topishingiz mumkin. Butun Rossiya va O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Sergeli moshina bozoridan do'stlar, navbatdagi videorolikimizni boshladik. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan kanal admini Jahongir. Bugun 3-may, hafta kuniga shanba. Shavkat aka oldiga kelganmiz. Bugungi may oyi narxlarini ko'rib ketamiz do'stlar. Manzilni eslatib o'tib ketaman. Sergeli moshina bozori главный darvozadan kirib kelish. Bu mana bu Yujniy vokzaldan o'sha Chilonzor tarafdan kelishda 3-darvoza hisoblanadi. Svetofor bor, agar taksida bo'lsanglar, shu svetoforda tushib qolasizlar. Keyin qator sanab kelasizlar do'stlar. 5-qator, ha, Shavkat akani joyi, bannerlari turibdi o'zini. Shavkat Avto degan va 5-qator sifrasi ham bor. Layklar bosib qo'yinglar, kanalda mehmon bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yishni unutmaymiz. Biz videorolikni boshladik do'stlar. Har doimgidek yangi mashinani olib kelish, sotish bo'yicha yetakchilardan biri bo'lib turibdi. Assalomu alaykum. Bir boshdan assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Zo'rmisiz? Rahmat aka, Xudoga shukr. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Har doimgidek Rahmat xalq aka. xizmatidasiz. Shunaqa aka. Buni taqib olish kerak. Tushib ketmaydimi? O'sha magniti bor, yopishsa bo'ladi. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Har doimgi Sergeli moshina bozor номер 1, eng katta bozor, 12 ta respublika bo'yicha eng katta bozor Sergeli moshina bozor. Hamma mashinalar birinchi qo'l, manzil Sergeli kelasizlar, shahardan kelganingizda 3-darvoza. To'g'ri kirib kelasizlar. Har xil saygak, o'rtakashlar nima qidiryapsiz? Keling, peling, to'g'ri kirib kelinglar. Hech kim bilan gaplashmay. Xudo xohlasa mana savdolarimiz bo'lib turibdi. Hozir Sizni mijozlardan odamlaringiz darvozani tagida bo'lmaydi. Yo'q. Assalomu alaykum. Assalomu Alaykum assalom. Yaxshimisiz aka? Dodam xudo xohlasa Assalomu alaykum. Alaykum assalom. 61 yoshga chiqdilar. 65 yoshga. 65. 65 ga chiqibdilar. Mana. Yoshlarga Oila tevraylik. a'zolari, bola chaqa hamma tug'ilgan kunlariga bitta yangi Midnightdan bosdilar. Zangatali aka ukalarga salom, taniganlar bo'lsa buyursin, hammaga nasib qilsin deyaptilar. Niyat qilib yurardim biza. Da, Shavkat ukamizni notarius xizmatlarini ham o'tib berdilar. Baraka toping. Baraka topsinlar. Kasbkorlariga Alloh baraka bersin. Kelinglar, gaplashinglar. Olinglar. Bitta duo qiling endi. Amin. Tinchlik, xotirjamlik, salomatlik bo'lsin. Shavkat ukam kasblaringizga Alloh baraka bersin. O't balosi, suv balosi, quruq tuhmatdan Alloh o'zi asrasin. Nimaiki yaxshi niyatlaringiz bo'lsa, niyatingizga yetib yuring. Hammani xonadoniga shunaqa nasib qilsin. Maza qilib haydang, dushmanlarni o'ldiring. Yaxshiligiga haydang. Tabriklayman, yaxshi kunlarga buyursin mashina. Salomat bo'ling. Endi mijozlardan yana bor, hamma har qayerda. Tog'a, tog'a. Soyaga o'ting, tog'a. Yo'q, quyoshda turibsiz, quyoshda, soyaga o'ting deyman. Yo'q, tog'am, voy tog'a. Tog'a. Bitta report tog'amga o'g'illari olib berdi, xudo xohlasa, mana yaxshilik. Ha, o'g'lini intervyu Qanaqa berarsin. turib, nayda shunda olib yotishibdi. Voy tog'a, kelsangiz ish bor. Narxi arzon bo'ldimi? Xursandmisiz? Voy naqd pulga oldingiz, nimadan anaqa qilasiz, baraka topkir. Qayerga ketdi bu mashina aka? Bu mashina xudo xohlasa har doimgidek Qashqadaryo Surxon. Qarshini qattiga, qarshini. Parkent, uzr. Parkentga ketdi. Chempionlarga turib o'rganib qolganman. Parkentlar aka ukalarga salom, xudo xohlasa mana R4 Qurol Sherdan bosib yubordilar tog'am, masli. Xudo xohlasa. Qurol sherni bunaqa rangi ham bormi aka? Hamma rangi. Xudo xohlasa chiroyli qilib berdi u dodamga. Xo'p, Kiyintiryapti. Notariuslarni ham bonus qilib, чётко dodam xursandlar, reportajni xohlamadilar. Alo. Voy, Yangi mashina shunaqa nasib qilsin do'stlar, niyat yo'q, qilganlar qolmadi, hammaga. Qolmadi. Bos, bos. Hop, bos, Hop. qilam. Hop. Ertalabdan sotib tashlabsiz-da ancha. Muxlislar shu yerda hammasi har qayerda yoyilib yotishibdi. Xo'p, ana Jentramiz ham sotildi 12 mingga, masla mexanik oq. Xudo xohlasa, 12 mingga sotdingizmi? Ha, 12 ketdi. 12 ming dollarga mexanika masla do'stlar. Уже ballonlar ham taqib yuborishdi, boshqa ballon taqishdi. Olgan odam ballon ham taqib Reportaj qo'ydi. qilyotgandim, reportaj. Yo'q. Bezmafon. Xo'p, Yo'q. mana bu mexanika gazli do'stlar. Yo'q, bitta qilib qo'yar o'shanda. Zavod Ha, gaz. qilib yubor, shu qilib ko'r. ABSlar bor. Kinda blumi, Darkman blumi shunaqa. Zavod gazchi aka? Jahlim chiqib ketyapti, mana shu Jentrani 12 200 ga notarius ichida bo'ldi. 12 200 notarius ichida. O'ylana do'stlar. Xo'p, bu yog'iga mana ketdi Style, qora Midnight, мокрый Midnight. Xo'p, Qora, oq Midnightlarimizni мокрый Midnight, oq. Serob. Nomerlar olingan do'stlar mana. Notariusga tayyor turibdi. Hammasi nomerlari bor, xudo xohlasa. Mana Qanchadan aka ularni? Qarang. Mana без пробел larni yozib qo'yganmiz. Aha. Mana Ha. 12 100 без пробег. Mafonlar bor, 43 kilometr bo'lgan. Keyingisini ham olib ichiga yozib qo'yganmiz. Ko'rsatib Pulni ham notarius ichida ham shu narxni ichida aka? Xudo xohlasa, kelaversin. 12 100 без пробег. Ha? Oq. Bo'ldi. Savdo qilamiz, akam kelyaptilar deng. Qarang. Buni ham ko'raylik ha. Qani yuringchi, mijozda savdo qilyapti. Kel. Без пробег bu ham. Qani nima bo'lyapti o'zi? Bismillohir. Kim bilan bitiramiz? Qani bismillohir rohmanir rohim. Xudo xohlasa Gapimni eshiting, gapimni eshiting. Hop, qani gapiring. 20 dollarni yo'q siz 40 Bo'l. dollar o'tib bering, bosib yuboramiz aka. Aytganlarini o'tib ber. Baraka. Ach, zakilar. Olgan ham, sotgan ham baraka topsin. 12 080 dollarga baraka. 12 080 dollar. Ya to'y to'ydek bo'lsin, zaklatni bering bo'ldi. Padariga. Oling aka. Bismillahir rohmanir rohim. Mas. Yo bilan chiqib ketasiz, okey? Masla avtomat. Qayerga ketdi dodi? Shu Toshkentga yuradi. Toshkentga okam mana yaxshiligiga haydang, yoshlar baxtli bo'lib, qo'sha qarisin Alloh. Rozi bo'linglar mana. Anaqa to'y po'ylarda oshlarni yurg'izish kerak bo'lsa ham turgan. Fotiha qo'rrilib yo. Gap yo'q. Har doimgidek shu suvdan ustiga kelib qolasan. Xo'p, bu yog'iga mana mexanikalarimiz nomerlar olingan, tayyor turibdi notariusga. Ko'rsata olishingiz mumkin. Mexanika yevromi yo staylmi bular? 26 kilometr yuribdi. Yuribdi Haqiqat yangi olmadim. mexanika. Kapot ochib ko'rsataverim. Buni orqaga qilib turganda, buni orqaga qilib turamiz. Yuring, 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 yuring. Mashina kirib O'tkiz, kelyapti. yuring. ABSlari bor ekan do'stlar. Economizer. Xudo xohlasa. Kelaverasiz. Bu yevro varianti ekanda Shavkat aka Aha. qancha qilib beramiz? Kelaversin, xudo xohlasa mexanikalarimizni tayyor qilib beramiz. Ha? Xo'p. Bu yog'iga mana har xil Probegli. gildi, har xil gildigilar aralash quralash. 2024 do'stlar 22 ming yurgan metan gazli. Ha, har 24 10 ming yurgan metan gaz. Serob. 24 8 ming yurgan benzinda. 24 10 11 ming yuribdi benzinda. Avtomat hammasi. Tog'a soyada o'tiring bo'ldi 24. aytdim, reportaj qilmaymiz. Bo'ldi qilmaymiz. Tog'am xavotirdilar. Parkent qayerga ketdi? Parkentni o'zi So'qoq shashlik. U bizdan 15-20 kilometr tepada ular. Bo'ldi, xudo Yangi xohlasa. bozorda. Salkam. Yaxshiligiga haydanglar, yaxshi kunga mininglar aka. Mana ketdi, har xil yildiklari bor mana. 36 ming yurgan 24. 24 probeglilar ko'p ekan do'stlar. Yo'q, Serob. har xil bo'yi bor, go'sht bor, yog' bor. Xo'p. Bu yoqlar ketdi mana. Qurol sher. Xo'p, Qurol sher u. Xo'p, bu yoqda mana Midnight. Midnight bu. Mana Midnightlar yozilgan mana hammasi. Kelaverasizlar, chiroyli qilib beramiz. Yevro 4-pozitsiya mana bu Qurol sherda oqi do'stlar. 11 kilometr yurgan ko'rsatamiz. Ekonomizerli. Ko'pchilik so'rashardi, oqi oqida mana oqi keldi. Olinglar. Ulgurib qolinglar. Qora diska deganlarga qora diskalisi ham bor. Xo'p, mexanjonlar mana kalpak ballonda bo'lsa mexanjonlar bo'ladi. Ularni ham ekonomizeri bor. Yaxshisi 5 ta benzin yeydigani. Bu yoqlar mana Bu sotildi. Qurolsher, Qurolsher. Qurolsherlar orqada ham bor, sig'mayapti, u yoqqa o'tkazib yubordik, kelaverasizlar. Qurol sherda oqidan bosibsiz-da aka. Xo'p, Damazlar, Damazlarimiz ham serob, Damazlar xudo xohlasa. Shavkat aka necha soatda kelasiz? Hozir aka, mana bolalar anaqa qiladi hozir. Bir minut. Xo'p, buni mana 11600 mexanika do'stlar. masli. Xo'p, Shuni ichida notarius ham ichidami yo'qmi aka? ichida. Ichida. 20 kilometr yurgan. Damazlar qancha aka? Damazlar 7,5 ming. 7500 masla. 96 million qancha qanchadir to'laysizlar, taraqa turuq 7,5 minglar atrofi bo'ladi. O'sha davlat bahosi Notarsi tekin. kamiga mana do'stlar. Damazli VIP deydi. Mana Sparklarimiz turibdi. Mana shunga bitta jahlingiz chiqsin aka Sparkka ham. Sparklarni xudo xohlasa, Sparklarni Chiqsin. 17 qilib beramiz. Notarsi ichida. 10800 edi o'tgan safar mana 10700. Notarsi ichida qilib beramiz. Katta motordan o'sha shoxli Hozir kelgan avtomat. Без пробег do'stlar. 22 gacha chiqqan без пробег avtomatlari. 23 mexanikali bor bir ikkitaligi. shunaqa aytganim qilgan. Bu yoqda yana bittasi bor ekan. Qaragan bundoq shampunlar. Xo'p, qolgan mijozlarni xudo xohlasa videoni oxiriga joylab yuboramiz. Haftani har kuni shu yerdamiz. Shanba, yakshanba bo'lishi shart emas. Dushanba, seshanba, chorshanba, juma. Shu gap. Toshkentdan kelganda svetoforda tushinglar, svetoforda tushib to'g'ri kirib kelasizlar, xudo xohlasa mana har xillari bor mana gazsiz, gazli, любойi bor. Hozir hamma moshinga notarius ichida bo'lyaptimi shunda? Qaysilarigadir aksiya qilsa tekin, qaysilariga, masalan, mana bular avtokreditga chiqib ketaveradi bular. Boshiga 1000 puli bor, 1500 mingmi, 2000mi, 3000 kelsanglar, mana bankda ishlab turibdi bolalar, tez tez ishlarni bitirib beradi. Xudo xohlasa, yarim kunda chiqib ketasizlar. Viloyat nomer bo'lsa, o'sha chiqquncha ozgina vaqt ketadi. Imkon qadar tez tez chiroyli qilib ishinglarni bitirib berishadi. Tanlovda adashmanglar, Shavkat Avto. Instagramda ham Shavkat tagida chiziqcha Avto. Layk, подписка bosib qo'yinglar. Xizmatinglardamiz. Sotiladigan avtomashinalarni naqd pulga olib qolaman. 4:0. 4:0 o'zingizni nomeringiz. Kelinglar, xizmatinglardamiz. Rahmat ma'lumotlar uchun. Sog' bo'ling. Xo'p, do'stlar, ekran pastidagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Biz bera olmagan ma'lumotlarni so'rab olishinglar mumkin, do'stlar. Layklar bosib qo'yinglar, kanalda mehmon bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yamiz. Bu joy har kuni ishlaydi. Shavkat akani o'zi ham har kuni shu yerda, do'stlar. Haftani qaysi kunida vaqtinglar bo'lsa, kelib o'zinglarga yoqqan mashinani olib ketsanglar bo'ladi. Sog' bo'linglar.